Kerem, merhaba. Assalamu alaikum. Kerem. Sazmukum. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Çarçamadısın mı? Stoske geldim. Okuş tatilini almak için. Arıza bilen sizce. İyi. Ne mi sabah bol yaptın diye? Sabah kov stos. Merhaba, otur alın içeri. Tinchlik mi? Nima gaplar? Shu desangiz, biroz tinchlik emas. Ishlamasam bo'lmaydi. Ayni daqiqada oyim bilan opamni kasalxonaga yotqizib kelyapman. Biroz toblari yo'q. Ikkalasida ham operatsiya amaliyotini o'tkazishmasa bo'lmas ekan. Shunga operatsiyaga to'lovlar, xarajatlari juda ham katta ekan. Shunga biroz ishlab, bu kimdan qarz ko'tarib to'lovlarni to'lamasam bo'lmaydi. Ya bir yerda din. Ha. Mansur bey endi siz bilaman juda ham ali fidoyi bilimga chanqoq talabalarimizdansiz. Meni fikrim o'qishni qoldirmasangiz yaxshi bo'lardi. Buni bir boshqa imkoniyatlar qidirib ko'rish kerakmi-ekan? O'qishdan qolib ketsangiz nima bo'lar ekan? Harakat qildim ustoz. Lekin afsuski boshqa yo'lini ko'rmayapman. O'zingiz xabaringiz bor. Oilada boquvchiman. Adam vafot etgan. Aksiga olib, opachamni ham operatsiya amaliyoti mani bo'ynimda. Pochcham hozir unaqa holatda emas. Jigarim yordam qilmasam bo'lmaydi. Bu yoqda sinema o'qishiga pul to'lashligim kerak. Qolaversa ro'zg'or o'zi bo'lmaydi. Hozir o'qishimni baravar olib ketay desam, menimcha qo'limdan kelmaydi. Mansurbek, mana shu operatsiya amaliyotiga, sinema o'qishiga qancha xarajatlar bo'lish kerak endi? Taxminan o'zim hisobim bo'yicha sinema o'qish puli, qolaversa operatsiya pullari 3000 AQSh dollari atrof ketsa kerak. Oho, bu anchagina summani tashkil qiladi. Ha, shu meni o'ylantirayotgani shu ustoz. Ha, siz oshna oilalaringizdan ham qarindoshlardan yodlardan surishtirib harakat qildingizmi? Shu pulni beradigan odamlar topildimi yo'qmi? Harakat qildim. Lekin tanishlarim hech bittasidan sassado chiqmayapti. O'zingda yo'q, olamda yo'q deb bejizga aytishmasa kerak. To'g'ri, hozir mana deb beradigan odamni topish ham qiyin. Men sizni tushundim, masalan, bo'lmasa bundoq qilamiz. Men o'zim yordam beraman sizga. Qanaqa bo'lar ekan ustoz? Ijolat bo'lmang. Men shu mablag'ni sizga berishga va'da qilaman. Opangizni, onangizni o'sha operatsiya amaliyotlarini bemalol o'tkazasiz. Singlingizni ham pullarni to'lab qo'ying vaqtida. Endi bunaqa holatlar har kimning boshiga tushmasin. Avvalo operatsiya jarayonlari ham muvaffaqiyatli o'tsin. Ilohim aytganingizga. Nima qilmang, o'ksimang. Ne yordam beraman sizga? O'sha 3000 dollarni beraman. Rahmat ustoz. Faqat shuni joy-joyiga sarf qilib, men sizga ishonaman. Biz sizni juda yaxshi talabamiz. Siz kelajakda umidimiz kattasidan juda ham yaxshi mutaxassis chiqib, vatan uchun, xalq uchun yaxshi xizmat qiladigan kadr bo'lib shakllanasiga umidim bor. Rahmat ustoz. Shuning uchun yordamda yangi kelyapti. Mansurbek bo'lmasa kayfiyatni ko'taramiz. Mablag' topildi deyavering. Lekin mana arizaga ham qo'l qo'yaman, mayli, sharoitni tushundim. Faqat bir yilga, shu bir yil mobaynida mana shu muammolarni hammasini hal qilgan holda yildan keyin o'qishda albatta davom etish shart. Bu o'z uchun ham kerak, oila uchun ham kerak. Biroz xijolatdaman. Mana arizangizga ham qo'l qo'yib beraman. Muvaffaqiyat ishlariga. Rahmat ustoz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kattakon. Ishonch izohlayman albatta. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat ustoz. Xo'p. Chikun bo'ldi. Chikun. Qani, sen mol keladding, sen xaridor keladding. Qani hammasi? Sani gaplaringchi shuni mantimi keldi. Ezvordi odamni gapiraver. Bo'ldi qilgin.
Mayli ku. İkkalang borku mana 2 kun. Shunaqa vaqtim bo'ldilaring. Bilasanmi qancha daromad qilgan bo'lardim, bilasanmi? Qancha daromad qilgan bo'lardim, bilasanmi shuni? Sen qayerdan ham tushunarding? Sanchi. Qani aytgan odaming kelmadi-ku? Qani mol, qani mol, qani? Xo'p. Daromad foyda haqida gapiryapsanmi? Daromad foyda. Qanaqa foyda? Masalan, ancha ko'proq xarajat qilib qo'yganman mana shu ishga. Xarajat, o'qildim, buqildimchi. O'zi bu ishni nima uchun qildik? Pul uchun qildik-ku. Ish o'xshaganda, umumaygina pul orttirardingmi? Sanam, sanam. To'g'ri. Qo'ya. Endi bunda olib qarasalaring, ikkalang ham mani orqamdan pul yeb yuribsizlar. Mani orqamdan mashina oldilaring. Mani orqamdan uy joy olding. Xo'p, nomard. Sen bizani xalqingni suchadib yuribsanmi? O'zimi? Anta adining orqasidan shunaqa zo'r boy bo'lib yurganingni bizani yuzimizga solasanmi? Mindat qilishinichi buni yana. To'g'ri, boshida sendan pul olib turganman. Keyinchi ikki barobar qilib olganing esingda yo'qmi? O'sha paytda ishing bitdimi? Man tufayli bitdimi ishing? Mandan olgan puling tufayli bitdimi ishing? Sanchi? Sen nima hozir minnat qilasanmi? Yuzimga solasanmi qilgan yaxshiliklaringni? Xo'p, shuncha ish qilgan bo'lsang, salon qayna foyda orttirgan bo'lsam, ayolingni yelka-melka turib ishladimmi birga? Qarashdimmi, mehnat qildimmi? O'z-o'zidan men senga pulni berib qo'yganim yo'q. Yana bu kishim oppo. Kimgadir uylanib olgansan o'zing. Kim nima edi oti? Yana bunga ota-onasi bir bokira, bir yaxshi ko'rgan farzandini olib bermoqchi bunga yana uylantirib, uyli joyli qilmoqchi. Sen o'shadan bebaxt qolsan. Tushunasanmi? U mani hayotim. U ishkarlashtirmalaring uni. Men o'zim javob beraman. Bu joyda chiq hozir. Bir oy ham o'tiraversak-ma, bu ish bitmaydi. Men oxirini ko'rmayapman. Men bo'ldi, ketaman. Ketasanmi sen ham? Ketdim. To'xta. Qayoqqa ketding? Mana qara, to'xta. Bekor qilding shuni. Ketmoqchimisan sen ham birga bilan? Ketishga ket, ketishga ketmayman. Qayoqqa ketaman? Hozir bormanmi? Sotib qo'ysa-chi? O'shani o'ylamadingmi? Bu ishga qancha pul tikdik, qancha mehnat qildik. Buni og'iz bo'shlik qilib u kimga yetib qo'ysa bilasanmi oxiri nima bo'lishini? Hammamiz uchalamiz ham joyimiz o'ylaver. Oradagi narigi sheriklar bolalarchi? Hammasini sotib qo'ysa, ularni hammasini aytib qo'yadi lekin o'zi. Qaytarish kerak uni. Bor qaytar. Yur. O'zing bor. Yur, gaplashamiz, yur. Mana qizim, rasmini qaragin, qanaqa kelishgan bola. Kiyimlarni yarashganini qaragin. Unisini ham qo'y, boyvachchaligini bilgan sen. Qandoq shu bu yigitga yo'q deysan ayt. Oyi, axir men buni tanimasam, pul bilan nima hal bo'ladi eting? Pul nimani hal qiladi? Hamma ham tanib turmush qurmaydi. Menga qara. Uchrashuvga chiqasan, ko'rishasan, gaplashasan, u bir marta bilan bo'lmaydi. Bir uchrashasan, ikkinchi kelib sovg'aga chiqasan, sovg'a beradi. O'shanda ham yana yaxshi obrasan, uyog'ini hayot davomida yana bilaverasan. Oyi, mani bu yigitda ko'nglim yo'q. O'zimni ko'ngil qo'ygan yigitim bor axir, tushuning. Qanaqa ko'ngil qo'ygan yigit haqida gapiryapsan? Menga gapirma u yigitni, bildingmi? O'qishda ham akademik ta'til olibdi uning. Ertaga o'qishi tushida ko'rsin. Yana ko'ngilmush. Uning qora ishchi bo'lib ishlab yuradimi, o'sha qora ishchini xotini bo'lib yurmoqchimisan? Sal kelin ishlatib ish qilgan, xo'pmi? Yuragim jiz etmayapti axir, tushuning. Yurak to'ydan keyin ham jiz etaveradi. Bu nimani tushunadi? Mana yigitni qarang. Kuyovim bo'lsa shundoq kuyovim bo'lsa. Sen nimani tushunarding? Ko'p gapirma. Uchrashuvga chiqasan, ko'rishasan. Isib ketaveradi o'shanda ko'ngling. Yaqinda adasi xorijdan keladi. To'yi boshlashadi kelgandan keyin. Ular kelguncha sen uchrashuvga bitta chiqib ko'rishing kerak. Qanaqa ko'ngil? Sen ko'rgan o'zi hozir rasm to'ppa-to'g'ri rasmda ko'rganlar hech kim mana qilmaydi. Yonma-yon ko'rgan o'zi shunaqa yoqib qoladi qizim. Sal o'zingni yig'ishtirib olgin, eshitdingmi? Sevgi, muhabbat yonib kuyadigan davr o'tib ketadi. U hech narsa emas, u to'ydan keyin boshlanaveradi. Unutgin u bolani. Buni hayot deydi. Sevgi, muhabbat bilan qorin to'ymaydi. Bu bolaga tegsang, ro'zg'oring butun bo'ladi, xudo xolsa qizim. Malikalarda yashaysan, kamikusiz yashaysan. Voy oyi, voy oyi, o'zimni hayotimni o'zimga qo'yib bering. O'zim bilaman-ku axir. Mani ko'nglim yo'q u bolada. Sen nimani bilasan? Qanaqa hayot? Biz kattalar hal qilamiz hammasini. Yetadi opachang hal qilgani.
gadoga o'xshab yuribdi. Hiç kim senden so'ramaydi. Uchrashuvga chiqasan bo'ldi. Unutgin ana bolani. Ha, aytmoqchi, sen opangga borib birasi dardingni dastron qilsan. Opangdan nima maslahat kutyapsan? Sen opang o'zi bitta gado bo'lsa, maslahat qancha kerak bo'lsa mendan so'ragin, eshitdingmi? İkinci dastron qilmagin, dardingni borib. Men hal qilaman seni ishingni. Ha, men Lobar qizimi o'sha xonadonda malikalarda yashashini xohlagan edim. İstagan edim. Lekin u Mansurdan ko'ngil uzmadi. Mansur haqiqatan ham jur'atli yigit edi. Ya xorma, xorma. Ya assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshlar yaxshimisiz? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Rahmat. Ha, bu tong saharlab. Nima qilib yuribsan? Tamam, qolgan ishlarni tugatib qo'ydim-da. Ha, yaxshi, baraka top, baraka top. A, bu biroz 10 kishini ishini qilsan-da? Ha, unaqa erkalatavermang. Ha, yaxshi. Charchamadingmi? Rahmat. Bunaqa o'zingni qiynama. Kechasi bilan ishlagansan, ko'rinib turibdi. Hamma yoqni chinni-chiroq qilsan. Bunaqa o'zingni ununtirib qo'yma ukam. Bilaman, yaxshi bo'lasan, ishlaydigan bo'lasan. Lekin bunda o'zingga ham ehtiyot bo'l, xo'p? Ha. Ishlamasam bo'lmaydi. Ishlaganim meni o'zimga kuch beradi. Men qancha harakat qilsam shuncha baquvvat bo'laman. Hali yoshimiz, kuch g'ayratimiz to'la. Ha, baraka top, baraka top. Xo'jayinlar bilan gaplashdim. Ular seni 2 oylik maoshingni bittada berib yubordi, ushmoqchi. Rahmat. Endi borib damini ol. Hozir kunduz ishlaydigan xodimlarni o'zi keladi. Xo'pmi? Xo'p, xo'p. Borib damini olib, keyin ishga chiqarsan. Mayli, xo'p. Menga qara. Labay. Sen o'qimishlisan-ku, inglizchani yaxshi bilarding-a? Ha, bilaman. Mana buni ko'rchib, har kuni menga mana shunaqa xabar keladi. Nima degani bu? Xo'p. Bu xabarlar yomon xabar emas. Nima deb yozilgan? Bu yoqda sizga xabarnoma jo'natyapti har xil tashkilotlar. Bu telefonni sizdan boshqa u kim ishlatadimi? Ha, o'g'lim, kichkina o'g'lim. Uyga borganimda o'yinlar, o'ynaydimi, nimalargadir kirib yuradi ish qilib. Ha, buni unda tushunamizki, bu yerda o'g'lingiz qaysidir kanallarga obuna bo'lib qo'ygan, ular sizga endi tashkilotdan yozishyapti. Yomon xabar emas, lekin e'tiborliroq bo'lishingizni iltimos qilardim, chunki kerak emas, mumkin emas saytlarga obuna bo'lib qo'ysa yaxshi ish emas. Gapingda jon bor. To'g'ri. Yana boshim baloga qolib yurmasin. Albatta ehtiyot bo'lish kerak. Sen İngilizceni yaxshi bilasan, ha? Ha, yaxshi bilaman. Fakat o'qishim qolib ketdi. Agar o'qishni davom ettirib bitkazadigan bo'lsam, eng kamida 7 yoki 7.5 ball bilan baholanaman. Jismoniy mehnat yaxshi, lekin bilim bilan erishilgan mehnat boshqacha bo'ladi. Sababi bir jiyanim yaqinda bir chet el firmasiga ishga kirdi. Şu Özbekistan'da özümüzü devletli işliydi. Hem de bir logistik firma. Onun firması ki İngiliz dilini bilediğin kadınla gerek. Mona yine daromad olsa bo'ladi. Mana şuna işlege bir hareket görürsen mi? Dip, ayet yapman da. Bo'ladi. Şu ciyanım gibi bir sana ayet görürsen mi ki ne? Bo'ladi. Yakında bir sınırla boşlanadı degen rekul oldu. Eğer bu kasa bir borasan mı? Albatta borardım. Can deb borardım. Omadim yurishib ketsa, bir sababchi bo'lib qolardingizda boshliq. Mayli. Men bir gaplashib ko'raman. Va xolasa, ham bir mumaygina pul ishlab olasan, o'qishingga ham ulgurasan deyman-da. Mayli, mayli, zo'r bo'lardi. Qara, borib damingni olginda, keyin men ungacha ham gaplashib qo'yaman. Xo'p. Bo'pti, Mansur, o'zingiz. Hozirgina ishlarim qolgan, shularni bitirib ketaman. Bo'pti, tezlashtirdi, keyin borib damingni. Xo'p, bo'ladi. Bo'pti, mayli, charchama. Xo'p. Berib yuboraman. O'sha aytilgan summa. Ha. Bugundan qolmaydi. Kelib qo'llari jo'natgan bo'lsangiz. Ha, xo'p. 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 Yaxshimisiz? Tuzumsiz? Amakim jo'natgandilar.
Amakis? Ha. Qaysiz amakis? Men islom emasman. Siz bilan ko'p ko'rishganmiz. Yo'q. Islomman. Islomaysizmi? Yo'q. Oldingi safar ham boshqa magazinizga borib, ovora bo'lgandim. Ha. Amakim deng? Ha. O'sha aytilgan summani berib yuborish kerakmi? Da, berib yuborishingiz kerak. Aytilgan summa. Aytilgan summa. Hozir cho'ntagimdan beradigan pul emasda u. Shuning uchun ozgina kutib turasiz. Albatta aytilgan summani beramiz. Qarang, endi o'kay o'tgan zavar ham kam bergansiz. Amakimni jahl juda yomon. Amakingiz bilan o'zimiz gaplashib olamiz. Xo'p. Berarsiz o'kay. Ozgina kutib turing. Magazin kirib chiqing. Xo'p. Ko'ramiz. Magazin magazin deydi ziqni, lekin pulni joyida qilib bera olmaydi. Har safar kam beradi, ovora qilib odam. Nima bo'ldi aka? Kutib qolmadingizmi? Tuman aka, vaqtim yo'q, kechirim kerak. Kep qoladi. Omir, qalaysan? Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi keldim. Nima chaqirding? Amakisi jo'natibdi. Hop. Siz aytilgan summani berib yuborish kerak. Ha, berib yubormadingmi? Har doim qatta bo'lamanmi? A o'zing aytganding-ki, bir safar sen, bir safar men. A berib yuboraver, keyingi safar berib yuboraman men, nimasi bor? Shu mana shu gapingni anchadan beri qaytarasan, bilasanmi shuni? Bilasanmi shuni? Har safar berib yuboraman, berib yuboraman deysan-da. Ha, o'zingni bosib olsan. O'zimni bosib. Ha, menga qara. Qo'lingni ol. O'zi sen bilan-chi, bekorga oralig' ochib qilmagan ekan-da. Sen atrofingdagi hammani o'zingdan bezor qilasan. Tushunasanmi? Qo'y sen hech bunaqa gaplarni. Pulni berib yubor, kutib qoldim. O'zi sani tog'da bekorga sani yoningga tushgan ekanman. O'shanda o'zi men ham sendan kechib ketsam bo'lar ekan. Sanda qoshdam yo'q. Berib yubor o'zing, pulim yo'q man. Menda ham pul yo'q. Bilmadim, sen gaplashganmisan, o'zing berasan. Ey, ey, shoshma. Ey, shoshmay tur, ey, ey. Amakim bu gal jahli yomon. Eshitsa yomon bo'ladi. O'ziga muammo ortdi. Berib yubora qoling shu pulni. Amakingni jahlini bilaman. Sen borib ketaver. Amakingni o'ziga o'zim borib, o'zim hisob kitob qilaman. Bo'ladi? Shu gaplarimni amakingga yetkaz. Xo'p, o'tarsiz amakim oldiga. O'tamiz. Salom aytib qo'y. Bu ketishda do'konni ham sotamanmi deyman. O'zi qattalar buni ko'rdimu, nimaga uni orqasidan elakishdim? Vay mana asal seni. Xo'rma. Ikkinchi bo'lib yaxshi keldingizmi? Rahmat. Qalaysan? Keling o'tiring. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Zo'r. O'zing qalaysan? O'qishda qalay ketyapti? Men ham zo'r. Bugun imtihonim bo'ldi. Hammadan eng yuqori ball oldim. Eng zo'r o'qigani men bo'ldim. Tabriklayman. Rahmat. Hali ko'rasiz aka, eng zo'ri bo'laman. Siz oldingizga kiraman. Sizga zo'r mashinalardan olib beraman. O'zim aqlli senimi. Ilohim, ilohim, niyatingiz. Ha, aytgancha ishlarni qilib qo'ydingmi aytgan? Ha, qildim. Qo'yim keladilar albatta. Bugun kasalxonadan chiqardilar. Hamma joyni tozalagansan. Ha, tozalaganman. Voy, qachon senimi? Ha, ovqatchi, ovqat qilib qo'ydingmi? Ha, osh qilaman. Xudo xolasa sizlar kelguncha tayyor bo'lib qoladi. Albatta, men boray bugun. Bular chiqsa kimlarni olish kerak? Qolaversa doktor aytdiki, dieta qilish kerak. O'zing ehtiyot qilib qaror olasan, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Menga qara. Dasturxon chiroyli qilib bezagin, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Onam ko'rib xursand bo'lsinlar. Xo'p. Anchadan beri doktorxonani ovqatini yegan, qanaqa emas, bari uy ovqatini sovg'a qilgan. O'zim shirin qilib tayyorlab beraman. Xo'p, shoshma. Alo. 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 Assalomu alaykum, boshliq. Vaalaykum assalom, Mansur, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'zingiz tuzumisiz? Ha, rahmat, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Qara, men yana bilan gaplashib qo'ydim boyagi ish masalasi bo'yicha. Voy, zo'r-ku. Ha. Yana aytdiki, tayyor bo'lsa imtihon topshirgani kelish kerak dedi. Xo'p. Borib imtihon topshirasan, agar to'g'ri kelsang, ular seni ishga olishadi. Albatta, albatta boraman, boshliq. Rahmat, kattakon. Bo'ldi, qara, uyaltirib qo'yma. Harakatingni. Boshliq. Nima? Meni qachon chaqirishar ekan? Qachon borishligim kerak? Qatga borishligim kerak? Qara, men senga hozir jiyanimni raqamini SMS orqali yuboraman. Qachon borishing haqida gaplashing. Xo'p, bo'ladi, albatta. Menga tashlab qo'ying bo'lmasa? Bo'ldi, bo'ldi.
bo'ldi. Men seni yaxshi yangilikda kutaman. Xo'p bo'ladi. Rahmat boshliq. Sizlarni uyaltirmayman, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bo'pti. Rahmat. Rahmat kattakon. Rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Yes. İşlerim o'xshaydigan bo'lib turibdi. Sen nima uchun xursandsiz? Nima bo'ldi? Voy, xursand bo'laman-da. Hammasi xudo xolasa zo'r bo'ladigan. Faqat imtihonga borishligim kerak. Qanaqa imtihon? Ha, ish yuzasidan ingliz tili imtihoni. İngilizce? Ha, shu imtihonni topshirsam, qarzlardan ham qutulamiz. İşlerimiz ham oldiga ketadi. Xudo xolasa seni o'qishlaring ham joyida bo'ladi. Voy, aka, zo'r bo'pti. Omadingizni bersin. Aytganingiz ilohim. Imtihondan oldin bir sani imtihoningdan o'tay. Agar sani imtihoningdan o'tsam, ularniki hech narsa emas. Bilaman o'zim aqllisan. Bo'ldi, xo'p. Ha, qaysi birdan bering? Eng og'irdan beraq. Ey, to'xta. Undan avvalosi oyilarimni olib kelay, oyim opam olib kelay. Sen ungacha dasturxonni chiroyli qilib qo'y. Ovqatlarni qo'y. Qolaversa bitta narsa aytayman. Oyimlar xursand bo'ladigan qilib nimalardir qilib qo'ygan, xo'p. Bo'ldi, xo'p, o'zim shirin qilib narsa tayyorlab qo'yaman. Xo'p, qara, esingdan chiqmasin. Ovqatlarni bo'lganimizdan keyin ularni olib kelganimdan keyin albatta imtihoningdan o'taman. Aha, xo'p bo'ladi. Bo'pti. Harakatingni qilman, ketdim. Xo'p, o'zim yordam beraman. Xo'p. Qanaqasan, yaxshimisan? Oying sog'inib qoldingmi? Rahmat sizga, doktor kattakon. Mana oyimlar ham, opamlar ham sog'ayib ketishdi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, ilohim. Sog' bo'lsin. Rahmat. Mana ahvollari ancha yaxshi ikkalasining ham. Uyga ruxsat bersak ham bo'ladi. Faqat meni tavsiyalarimni o'z vaqtida bajarsalar bo'ldi. Albatta, albatta doktor, endi bu yoqqa men o'zim qattiq turmasam bo'lmaydi bularga. Erkalanib ketishdi yotir bo'ldi. Rahmat doktor. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Umringizdan baraka toping, tani joningiz sog' bo'lsin. Hamisha shu el yurti xizmatida bo'ling. Sizga o'xshagan doktorlar ko'paysin. Topgan tutganingizga Alloh baraka bersin. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring, umringizdan baraka toping. Alloh akbar, rahmat bolam. Mana eng kerakligi men qizim bilan davolandim. Meni yonimda bo'ldi. Xudoga shukr bolam, sen ham o'qishlaring qolib ketdi-da. Ayog'idan xavotir olmang, oy, hammasini yo'lga qo'yaman. Muhimi sizlar salomatsizlar. Opam bo'yam olganini qarang, pochchamga chiroyli ko'rinadi. Ha, endi o'zgardilar-da. Mana ancha yaxshi bo'lib qoldi. Baraka top, sen ham tanijoning sog' bo'lsin. Rahmat doktor, sizga ham. Rahmat doktor kattakon, sizga iloyim. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar, xudo xohlasa, bu yog'iga. Oyim ham, meni men ham yaxshiman. Qanaqa qiynalardim, oyijon, shotlarim yomon og'riq berardi. Chidolmasdim og'riqlarga. Mana shu doktorlarning sharofati bilan oyoqqa turdim. Ancha yaxshiman endi. Rahmat, sog' bo'ling iloyim. Muhimi bizlarning vazifamiz sizlarni oyoqqa turg'izish. Sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Rahmat. Mana endi ruxsat sizlarga, uylaringizga bemalol ketishlaringiz mumkin. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat, rahmat. Boshqa beriga kelishmasin. Rahmat, rahmat. Yura qol. Yura qol. Keling opa, chiqing. Rahmat doktor, salomat bo'ling. Rano. Rano. Keling oya. Oyimlarni olib keldim, qarasang-chi. Keling oyjon. Xursandligini qarang buni. Assalomu alaykum oyjon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Mazalaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sizni sog'inib ketdim. Men yo'g'imda qiynalmadingmi bolajonim? Ha, hamma ishlarni shu qoyillatdi. Voy, boringa shukr bo'ladi. Kiringlar, kiringlar oy. Yaxshi keldingizmi? Tuzdingmisan? Ha, yaxshi, rahmat. Ovqat tayyorlab qo'ydingmi? Ha, hamma yoq tayyor-ku. Ketdik. Kir, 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 kir. Voy opa-ye, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, xudo shukr. Shirin bo'lib ketibdi, bu nevaringiz, asarligini qarang. Voy, meni sog'indingmi? Ha? Voy, asar qizim. Qara, Sinim Gulnora. Olib borgan narsalaringizni ko'rib, anu ayollar hammasi og'zini lang ochib qoldi. Voy, endi opa, orzu havas qilganman-da. Ha, mayli, orzu havas qilgan bo'lsang, niyatingga yetasan, xudo xolasa. O'zi qiz yoqdimi senga? Voy, bir ko'rganimda yoqdi. Rasmini ko'rsatganingiz o'zida yuragim jiz etgandi. Voy, o'zi yuragi jiz etadigan qizlardan topaman-da. Voy, qachon men ham tezroq to'y qilarkim mana? Shoshib ketyapman. Ha, shoshma. Olarsan ham, ko'rarsan ham qizig'ini. He, shoshilma senim, shoshilma. Qarang, qanaqa shirin nevaralaringiz bor. Voy, qachon men ham shunaqa shirin bo'lar shekar. Nevaralarim bo'larkin-a? Asalim, katta qiz bo'layapsizmi? Ha, degan oyiga. Xuddi o'zimga o'xshagan ekan, ha. Kelinim ham, xudo xolasa, qarang. Ha. Yoshligim esimga tushib ketdi. Ha, men bo'laman-u, senga yomonini topamanmi? Opa, lekin menga ko'rsa ham o'zimni ko'nglim deydi qiz.
lekin kuyoviz yoqtirmayapti. Ay endi seni ering qazo-qazolar bilan yurib o'rganib qolganda bitta bevoni qilgani shunchalikda. Uylari hamma yog'i joy-joyida, saramjon sarishda. Shu bevaligi yoqmayapti-da. Ay endi singlim eringa tushuntirasan. O'qimishli qiz ekan. Beva xola bilan qizini o'qitib qo'yibdi. Shuni ayting, opa, mana shuni. Aqlli, xushli. Endi uyog'ini o'zing tushunmalaverasan. Aqli xushi bo'lsin, ha, to'g'rimi? Albatta. Odam odamdan ustun joyi bormi? Esli, xushli, tarbiyali bo'lsa bo'ldi-da. Ha, sen shuni bilasan. Eringa tushuntirgin shuni. Ha, tushuntiramiz. Chiroyli kelin olib kelamiz, ha, qizi. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Keling, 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 keling. Yaxshimisiz, eson-omonmisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Keling, keling, chiqing, keling. Ha, bu shu opangniki yana chop kelyapsan-da. Voy, endi o'zim chaqirtiruvdim, urushmang endi. Hali bir pila choy ham qo'yganim yo'q hali. Ha, bo'lmasa mayli, otlaninglik endi, mana ishlarim ko'p. Kirib olib ketaylik. Bir pila choy ichmaysizmi? Ha, endi xudo xolasa boshqa safar bir icharmiz. Endi nima bo'ldi? Kelin masalasini hal qildinglarmi? O'tiring, endi to'y maslahatini qilyotgan deydi dadasi. Ha, bo'pti, qani o'tiringlar. Endi keldim. Qani, tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin, hamisha yaxshilik bo'lsin. Allohni o'zi qo'llasin. Eson-omon to'ylarni o'tkazib olaylik. Kelinimizni qadamlari quti yo'q kelsin endi. Ilohim, ilohim, xizmatingizni qilsin. Ilohim. O'zi yoqdimi sizga, qudalar? Ha, endi menga shu bir tomoni yoqmay turgani shu quda ayol beva ekanda. Endi ja orzu niyatlarim boshqacha edi. Bir tayli tugli bir yaxshi bir xonadonni qizini olamiz deb orzu havas qilib yurgandim. Bu oyimcha xonimcha shu siz topgan qizga yopishdi qoldida. Voy dadasi, esli xushli qiz ekan, aqlligini. Qarang, bir ham yoqimtoy, o'qimishli, aqli xushli, ammo ortiq nima kerak? Qo'ying, nima qilasiz uni boyligini? O'zimizga to'q bo'lsak, o'zimizni izmimizga tushib ketadi, xudo xolasa. Ha, endi sen shunaqa deyurasan-u, mundo. Erta kunni ham da o'ylash kerak-da. Ertaga farzanding, navaralaring qasi uri aymoqdan bo'lsa, baribir o'zinikiga tortadi. O'zimizda bir maqol bor. Qariysan, qartayasan, baribir asl zotingga tortasan deydi. Voy, yaxshi niyat qiling dadasi. Yaxshi niyat bilan olamiz. Aqlli, xushli qiz ekan. Ay, endi sizlarga yoqqan bo'lsa, bu yog'ini endi ko'ramiz. Hammadan ham eng qizig'i o'g'lingizni uchrashuvga chiqishga ko'ndirdingmi? O'g'lingizga ham aytdim. Oyjon, ertaga uchrashaman, inningga uchrashaman deydi, hali uchrashgani yo'q dadasi. Xudo xolasa ko'rsa, menimcha yoqtirib qolsa kerak. Endi hamma gap o'g'lingda qoldi. Sen bilan biz orzu niyat qilaveramiz. Ertaga yashaydigan bu o'sha oylarni tortib ketadigan bu ish qilib oxiri bahayr bo'lsin. Bizga ruxsat. Endi bormasak yana bo'lmaydi. Hal qiladigan ishlarim ko'p. Qani, ilohimi, tishi xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Hamisha yaxshilik bo'lsin. Alloh o'zi qo'llab quvvatlasin. Qani, mayli, otlaringizni tishingiz to'ladik. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Bu joningizga sog' bo'lsin. Mayli. Xayr. Mayli, opajon, yaxshi o'tiring. Yaxshi bor. Charchama. Boyman, boyman deydi. Popladim. Ko'raman san hali kelinni qilgin. Kelinni qilganingdan keyin boyliklaring sekin-sekin yemiriladi. O'shanda gaplashaman. Sinimni o'tirishini qara. Voy, bir narsa desa, kiyoviz, kiyoviz deydi. Hamma gap sinimda qolgan. Hammasini men yaxshi bilaman-ku. O'zlaricha boyman deb keriladi. Bularga hech narsa yoqmaydi. Bopladim. Shoshmay tur hali. Boshliq kelib qolamikan-a?
İçim ısınmaya getirdim. Ya, selamun aleyküm Mansur. Başak, saçmalısın mı? Sağlığınızı yaşlı mı? Sınçı verin, zor haber var. Ha, teçliyim mi? Cihaniz bugün imtihange çakırgı. Ayoo. Kursançılıkımdan kulüm işe varmayıp doğrusunu etsem. İmtihange? Elbette. Ha, yakışıkı. A, varmıyorsan bunda, ne mi kutursan? Az gün işlerim koyan, şunu bitir olayım. Ben yıkarı, işler kutup duradı. Hazır var gün dersen şu işi bitirgen. Otup geçseyim, bir de suyunçu veresen leyken. Ya, otup koyasam bize. Rahmet, başlık kottakan. Dua kutursayız bu oldu. E, dua seninle ailensin. Leyken, yara küçeyip getir, bize unutup koymak. Yok, aslında ona kabul edin. Ben... Oy, içimizin üstünü alıştırıp çık olay. Var gün de, kimini alıştırıp tez var. Hop, olay, rahmet. Geç kalma. Hop. Hey. Ha, olmadı yine birisini. Assalomu alaykum oyijon. Voy ke, qalaysan, kelib qoldingmi? Ha, keldim. Voy, uyga qanaqa mehmonchilar keldi. Sen bilmabsan, ko'rmabsan. Kir, ko'rasan. Voy, namuncha oyijon. Mana sovchilar kutish qanaqa. Kelgan sovg'a salomlari ko'rgin sen. Shunaqa bo'ladi mana orzu havas. Voy, voy, oyijon namuncha. Quda bo'lmish ko'rsang, shunaqa chiroyli ayol ekan, quda bo'lsang shunaqa ayol bilan quda bo'lsang-da. Voy, bu gapirishga so'z ojiz. Xo'sh, sen ko'rgin ko'zing qamashib ketadi. Menga qara, kelinni qizim deyman deyapti. Shohona qilib yashataman deyapti. Ana orzu havas. Voy vo, oyi, hamma narsani pul bilan o'lchayvermang. O'zi singlim rozi bo'ldimi bunga? Rozi bo'ladi, rozi bo'lmay qayerga boradi? Uchrashuvga chiqadi. Agar rozi bo'lmasin, kechaman singlingdan. Senga o'xshab yuradimi? Kir, uyga keldingmi o'zi? Choy-poy ichib ketasan, yur. Voy vo. Ko'raylik-chi qani? Yur, ko'rgin, sen og'zing ochilib qoladi. Mana sarpo, mana sarpo. Yur, kirgin.